Assalomu alaykum do'stlar. Bizda Beckhamni ushlashda 100% usuli bor. Usulga ishonmaydiganlar bu videoni ko'ringlar, ana keyin ishonasizlar. Mana kiramiz. Shunday qilib, buni bosamiz. O'yinchini bitta qoldiramiz. Bitta qoldirib, keyin statistikasini ko'rib, sekin mana statistikasini ko'ramiz. Keyin uni bitta tepaga surib olamizda, oxirigacha tushib. Shunday qilib, buni chiqib, yana bitta bosamiz. Ustiga yana bitta bosib, shunday mana 100 bosib yuboramiz. Tushadi. 100% tushadi. 100%. Sinab ko'ringlar. O'xshasa bizga aytaverasizlar. Bemalol. Qisqasi, podpiska bo'lib, like bosish esdan chiqmasin. Shunday kichkinagina qo'ygan videomizni ko'rganingiz uchun rahmat. Qisqasi like bosing, do'stlarga yo'llashing. Bu yog'i men. Tamom. Sotib olsak. Maqsad shu edi. Qisqasi mana Beckham olindi. Kimni o'rniga endi? Kimni o'rniga qo'yamiz? Sur dunyo. Qisqasi mana shunaqa holatga keldi akkauntimiz. Real Madrid sostavimiz. Bu esa Barcelona sostav. Qisqasi shularda, lekin bu Beckham odamni yedi. Hammaga rahmat yana bir bor.